qanaqa chiqibdi? Xo'jayinni baholarini eshitdinglar-ya? O'zi tayyorlagandan keyin zo'r bo'ladi-da. Nimamiş? Qo'shnimda amakivachchasini nabirasi 4 yoshda o'zi tuxum qovurarmish. Mani 3 yoshli o'g'lim tuxum qovurishni bilmasa ham shirinlik pishirishni qoyillatadi. Idishga 3 dona tuxum, shakar, vanilin solib, aralashtirib, ketidan 1 kosa qatiqni chaynak soda bilan aralashtirib, yarim kosada o'simlik yog'i, ketidan unni oz-ozdan solib, 1 qoshiq razrixlitel va 2 qoshiq sifatli kakaodan solib, yaxshilab aralashtiriladi. Bir xil massa bo'lgandan keyin duxovka listiga bir tekis qilib solib, o'rta olovda 40 minut pishirib olamiz. Shu joyda o'g'lim videoga qanaq like bosib, kommentariy yozishingiz kerakligini tushuntiryapti. Pishib chiqqan pirogimizni ustiga sgushonoy molokoga kakao aralashtirib, ustiga kokosovый stroshka bilan bezatib oldi. Bu pirogga hech qanaqa propitka shart emas. Yana bitta siri bor. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'ysangiz, pirogingiz 100% o'xshab chiqarmish. Sinab ko'ring. Yoqimli ishtaha.